Assalomu alaykum do'stlar. Bugun Amerikada Amazon Flex programmasi orqali 100 dollarga 4 soatda ishlab topishni ko'rib chiqamiz. Qani ketdik. Turganingizda biz Amazon skeletiga keldik. Bizda 5 dan 9 gacha schedulemiz bor. O'zgalardan keyin bizni pravalarimizni tekshirib, bizga yetkazib berishimiz kerak bo'lgan yuklarni olib chiqib berishadi. Video davomida kuzatib boring. Yuklarimiz chiqdi. Shu yuklarni mashinamizga joylab olamiz. Mana 29 ta joyga 32 ta paketda tarqatishimiz kerak. Mana yuklarimizni ham yuklab oldik. Oldindan bor. Mana tarqatib chiqamiz bo'lsa. Oxirgi zakasimni tashlagunimcha bizda ko'rishingiz mumkin. Yo'l u yoqda. Mashinam chiqa olmadi bu yoqqacha. Shunday qattiq qor yog'ardi.